Siz o'ylagan omborxona emasdik. Assalomu alaykum do'stlar. Bugun sizlarga Qiziltepa markazida yaqin joylashgan noturar bino va tayyor biznes ko'rsatmoqchiman. Narxini boshdan aytib o'taman, $70,000. Video davomida sizlar joyimiz bilan tanishtiraman. Arziydimi yo'qmi o'zlaringiz ko'rib baho berasizlar. Obzorimizni kirish qismidan boshlayman. Bu yoq tomonimiz Qiziltepa markazidan 1,5 kilometr. Bu yoq tomonimiz esa Tutakyo'l chiqib ketishda. Joyimizning eni 30 metr, uzunligi 110 metr. Joyimizning umumiy maydoni 30 sotiq. Joyimizning binolari bilan tanishtirsam, bu yerda 3 ta xona qurilgan turish uchun. Bu yerda yana qo'ylar va itlar uchun joy tayyorlangan. Bu tomonimizda omborxona joylashgan. Siz o'ylagan omborxona emasdik. Bu tomonimiz ofisga kirish joyi. Binomizning ofis qismi bilan tanishtirsam, bu yerda mana divan, kreslo hamda yuvinish uchun televizorlar, keyin televizor, barcha sharoitlar mavjud. Bu tomonda yana qo'shimcha omborxonalar ham mavjud ekan. Mana bu tomonda esa 200 kvadrat tovuq boqish uchun sharoit ham qilib qo'yilgan. Xonamizda isitish uchun gaz, sovutish uchun gofralar qo'yilgan. Mana ko'rib turganingizdek barcha sharoit mavjud. Tayyor biznesga keladigan bo'lsak, shlaka blok apparat va hamda boya ko'rsatgan tovuqxonamiz. Joyimiz sizga ma'qul bo'lgan bo'lsa, pastda egalari raqamlarini qoldiraman, aloqaga chiqishingiz mumkin. Barchaga rahmat.